Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi yana efirda. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan dasturimizning navbatdagi sonlarini tasvirga olish uchun Samarqand shahriga yo'l oldik. Dasturimizning bu galdagi mavzusi siz uchun qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Azizlar, mana hozir Ro'yi zamin sayqali Samarqand shahriga yetib keldik. Bu yerda bir necha yillardan buyon xastalarga davo ulashib, xalqqa xizmat qilib kelayotgan tabib Siddiqjon Sharipov xonadonlaridamiz. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida bugungi kunda butun dunyoda juda muhim bo'lgan tibbiy muammolardan biri befarzandlik va uni davolash usullari haqida so'z yuritamiz. Menga yillab balasi bo'lmaganlar keladi. 3 yil orada farzandım olmadı. Birinci beriledigen savol bola buldu mu? Oddiy elementler, elementler analizler kılınma ya. Cami üçer bir bir farzand yaşadı. Pijama, grid terapiyalarımız var. Hıdaga şükür bana kolumda kaldı. Umidjan isimli oğul çam var. A, oğul buluş erkekke boğlu. 100% erkekke boğlu. Hayotimiz davomida tabib tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib degan gapni ko'p eshitganmiz. Ushbu naqlning ma'nosi qahramonimiz hayotida ham o'z ifodasini topgan. 39 yoshimda endi o'sha men bundan oldin ham og'ir edi, boshim og'ir edi. Lekin 39-38 ni to'ldirib 39 yoshlarimda juda qattiq og'ir edigan bo'ldi. Paytlarda Samarqanddagi Balinsada Respublikanski balinsa deb aytilardi. O'sha balinsani neyroxirurgiya bo'limiga yotqizdilar. Kamida bir 60 kun yotdim o'sha balinsada. Boshimni ko'tara olmayman. Shu darajada lo'qillab og'riydi, bironta harakat qilib bo'lmaydi. 2 marta punksiya qilishdi, ya'ni orqa miyaning suyuqligini olib, nimadan umurtqadan birinchi marta bu yerda tekshirishdi o'zimizda. Hech narsa chiqmadi. Hammasi normalmi? Lekin baribir araqnaydi deb tashxis qo'yishdi. Shu araqnaydiga qarshi lichayni qilishdi, lekin hech qanaqa foyda yo'q, foyda yo'q, foyda yo'q. Kiyevda ikkita spetsialist olib keldilar, ular ham qilib ko'rdi, biopsiya qilib ko'rdi, lekin baribir shunsa yana shu normal chiqdi. Ular ham qay araqnaydi degan nimaga rozi bo'lishdi, chiqib ketishdi. Keyin endi yotib pesich o'zgarishi yo'q, yaxshi bo'lishi yo'q. Keyin vrachlar aytib, olib ketinglar, biz o'zingizni umri qolgan bu yerda bekor nima qilib yotmaylik deb javob berganlaridan keyin shu tabobat shundan boshlandi-da. Bir insonni o'sha yerga olib bordilar, endi men moshinda ichidaman, men joyimdan turolmayman, yurolmayman. Shu kelib, даже moshindan tushirmasdan qo'limni ushlab ko'rib aytdilarki, bu kishini ichida qurt borga o'xshaydi, tekshirdingizlarmi buni? Yo'q, tekshirganimiz yo'q. Hay bitta tekshirilib bo'lmasam, endi Samarqandda parazitologiya instituti bor. O'sha yerga topshirganda sразу bitcha tsepin degan qurt bor deb chiqarib berishdi. Keyin u kishining dorilarini ichib, shu ishonsangiz, ishonmasangiz, shu 10 kunga ham qolmasa men joyimdan turib ketdim. Araqnaydi deb nima qo'ydi? Araqnaydi degani bu miyani qobig'i shamollagan degan tashxis araqnaydi. Lekin u ham yo'q ekan, bunisi ham yo'q ekan, shu oddiy qurt bor ekan, o'shani chiqarib tashlaganimizdan keyin yana bir ich ketgandan hammasi joyiga tushib ketdi. Aradan 3 yil o'tdimi, 4 yil o'tdimi esimda yo'q. Chunki siyishda problema bo'la boshladi. Bunisiga boramiz, bunisiga boramiz. Hozir esimda aniq yo'q, yo 5 ta yo 6 ta vrachdan borib kelyapman, birontasidan foyda bo'lmayapti. Keyin oxirgi men o'zim kitoblarda axtara boshladimda. Bu kasallik haqida endi u paytlarda internet degan gap yo'q edi. Faqat kitob axtarish shu endi sal ishdan quvganim uchun vaqtim shunday bo'lgandan Ablasoy bibliotekaga borib, o'shadan kitoblarni olib o'qib yuribmiz. Axir o'zimda mana shu nimalar bilan shu siyish qobiliyatini ham yaxshi tiklaganimdan keyin aradan yil o'tayapti. Xotinimda men endi urologiyadan anchagacha tushuna boshladim. Hay, parazitologiyadan uni tushundik, nevropatologiyadan, nevrologiyadan uni tushundik. Chunki balinsaga o'tib chiqdingiz, u yerda nima gaplarni ko'rmadim, nechta o'limni o'sha yerda ko'rmadim, o'sha balinsada. Endi urologiyadan
onu bunu kılıp görüp bundan yakışı bölgenden ki arada hortumumda iki de ukası bir günde uylandı. Bir tasınınki böldü farzandı, ikincisininki bölmedi. Kiyin bir gün hortumum yığılıp şu yaptı, ayeti yaptı manga. Men kiyin numanı ukasını çakırdım da ben bak ki kan dedim, tekşirip göreysen de numu için böme yaptı bunları. Ha tekşirip gördük, onun sebebini toptık. Kiyin kıladığın işte kıldık. Balası büyüp ketkenden ki, kiyin bize asasında şu kırp yegen özü bilmek olduk da tabi var. Kiyin, turmuşka çıkarımdan kiyin, birinci farzandım nobut buldu, oğul idi. Ondan kiyin iki de kesir ve kız bulgandan kiyin, üç yıl orada farzandım bulmadı. Naman gengeyim, Toşkengeyim davolandık bizler. Oğul bulmadı, orada yine bir kız buldu. Bir günü kiyin hocanım, koldorlarda ayol kişiye kıldırmayı şu tabi ama kimge kılayın dedi. Bu kişiye kiyin bu kişi hamma doğrularını atkaz kıldı. Sen nima uçun bunu doğrularını ol yapsan dedi. Şuna şunday, menge şuna davulanışım uçun, menge oğul kerak, men analiz topşurudum degenden kiyin hammasını atkaz kıldı. Men bergen doğrularını içesan, içmeysan, çekmeysan dediler hocanımga. Kiyin uç oy şu aytkanlardı hocanım kılıp, Törtinchi oyda homilador bo'lib qoldim. O'ziga borib tekshirtiringlar dedi. O'ziga borib 4-chi radomga skrining markaziga borsak o'g'il ekan. 9 oydan keyin o'g'lim sog'salomat qo'limga oldim. O'g'il 3 kilo 800 tug'ildi. Turmush qurgandan oradan qancha vaqt o'tgandan keyin bepushtlik hisoblanadi? Qanchagacha norma hisoblanadi bola bo'lmasligi? Rasmiy meditsinada 1 yil. Rasmiy meditsinada lekin mana endi bizlar bütün dünyada deyip aytsam ham adashmayman. Mana shu xalq tavobati bizni vatanimizda paydo bo'lgan. Bizni vatanimizda. Men juda ko'p davlatlarni kezib chiqqanman. Mana shu gapni aytish haqqim bor deb bilaman men. Bizni xalqimizday aqlli, bizni xalqimizday xalq dunyoda endi yo'q. Men masalan nima emasman, millatchi emasman. Lekin xalqimizda haqida shu bor gapni aytaman-da, bizda xalqimizda aqlli xalq yo'q deb hisoblayman. Aqlli, mehnatkash, ish qilib oqibatli xalq dunyoda men ko'rmadim. Men Amerikaga ham ko'rib keldim, Angliyaga ham ko'rib keldim. Yevropani yarmini kezib chiqqanmiz. Bolgariya ham qolmagan, Chexoslovakiya ham qolmagan. Lekin bizda xalqimizda xalq yo'q. Shu meditsina Yevropa haligacha tan olib turgan Ibn Sino ham bizni bobomiz. Bizde babamız. Ama bizde halkımızda şunlara gap var. Çillerin içinde balan bulmadı mı? Küçüge dol deyip çık diye. Çillerin içinde. Tüyden kiyin ayalda 3 Mart'ta hayız böyledi. Eğer 3 Mart'ta hayızdan bir tası uçlaması eğer küçüge çık deyip ayetliyem. Bizde. Resmi medisinin de bir ildeydi. Men albette bu özümüzde halkımızda etken gapki köprak iş onamam. Hakikaten ama eğer 3'te menstruasyonun içinde bala bulmadı mı? Onu anılaş gerek, onu bunun için yana oğurlaştı iş gerek. Bir yıl kütüp, ha anı böler, mana böler. Şu çillerin içinde 3 Mart'ta hayızı görüyorken, payda eğer hayız normalini görüyorken büyüse, erkekte kamçılık büyümese, benim için bana şu balı bölüşü, uşaşı şart, uşaşı gerek. Farzand shunday bir ne'matki, u oilaviy hayotda uchrab turadigan kemtikliklar, o'nqir-cho'nqirlarni tekislab yuboradi. Bu jajji mo'jiza insonga hayot qiyinchiliklariga bardosh berishda ko'maklashadi. Ammo bugungi kunda ko'pgina yosh oilalarni befarzandlik muammosi tashvishga solmoqda. Men oldimga uylanib, chilla ichda kuttilar-u, yoki uchib kuttilar-u, keyin keldi degan kasallar juda kam keladi. Menga yillab balasi bo'lmaganlar keladi men oldimga. Men ulardan keyin so'rayman, borgan bo'lsang, hamma qog'ozlaringni olib kel, olib keladi. Uni sinchiklab ko'ramizlar. Oddiy-oddiy elementar analiz qilinmagan. Hozir bizlar 21 asrda yashayapmiz. Har xil jinsi yo'llar bilan yuqadigan kasalliklar ko'payib ketgan. Uni aniqlash uchun uni mazokini tekshirib ko'rish kerak qindan olib. Mana shu bu oddiy nima hisoblanadi-da? Oddiy analiz hisoblanadi. Lekin shu qog'oz yo'q o'shaning ichida. Yo'inki balasi bo'lib bisqancha tushayapti deb keladi. Mana ikkita balam tushdi deb keladi. Nimasini qaraysiz? Analizlarni qaraysiz? To'rt infeksiyani nimasi yo'q.
Lekin garmonda analizi bor. A garmonda analizni ko'rib nima qilasan? U bola bo'layapti-ku. Lekin yetilmayapti. Bunga garmonda nima aloqasi bor? Bunga to'rt infeksiyani tekshirish kerak. Lekin mana shu ishlarni keyin men majbur keyin qildiraman. Masalan, agar mazok berilmagan bo'lsa, mazok beraman. Yo erkakdagi urug'i topshirilmagan bo'lsa, agar topshirib, ishlarda asos qilib olib, mana shuni qilib ishlayman. Biz to'yimizdan keyin, keyin 2-3 oy uch o'tgandan keyin odamlarning ko'ziga sizning hayoti juda ham qiziqarli bo'lib ko'rinadi-da. Birinchi beriladigan savol bola bo'ldimi? Yangilik bormi? Yangilik bormi? Bola bo'ldimi? O'zbeklarimizni bilasiz qanaqaligini. Birinchi qiziqtiradigan savol bu yangi oilalarda tezroq bola bo'lish. Unaqa vaqtda birinchi o'chirayapti, sizning nervingizga yomon ta'sir, asablaringizga yomon ta'sir qiladi-da u narsa. Masalan, o'ylaysiz Xo'jayinimga bildirmay zix bo'lgan vaqtlarim, yig'lagan vaqtlarim ham bo'lgan. Xo'jayinimga bildirmasdan zix bo'lib, baribir erkak kishini bilasiz. Erkak kishiga birinchi o'rinda chitdan keladigan savollari, ha, jura, yangilik bormi? Nima bo'ldi? Ayol kishidan ko'ra menimcha o'ylayman, erkak kishiga juda ham qiyin deb o'ylayman-da. Tushkunlik juda katta bo'lgan bu yerda. Ayniqsa o'rtoqlarimiz orasida bir choyxona qilsak yoki bir mehmonchilikka borsak, hamma farzandini quchoqlab keladi. Yurakda baribir bilinadi-yu, unda hech kimgadir dardingizni aytsangiz kela aytolmaysiz. 2 yil tinimsiz lichenie oldim Samarqandda. Olmagan doktorim qolmadi to'g'risi. Hali 2 oy, hali 3 oy olmagan lichenie ham, qolmagan narsam, ko'rsatmagan narsam ham bo'lmadi. Bizlarda asosiysi farikula problema bo'ldi-da. Farikula o'smayapti dedi, xo'jayinni varikatsiya. Hay, uni ham operatsiya qildirib, nima qilib lichenie qildirdik. Kim nima desa shuni qilib ko'rdik. Hamma yo'llarni qilib ko'rdik, bo'lmadi. O'zgarish yo'q, o'sha. Samarqand birinchi uni Samarqandda lichenie olishni boshlagan bo'lsam, ikkinchi uni Toshkent. Vodiyga, Andijonga borib keldim, chastna klinikaga. 3,5 yillar o'tdi-da. Jami 3,5 yil befarzand yashadi. Keyin xo'jayinning jo'ralari bor ekan. Shu yaxshi doktor bor, senga tavsiya qilamiz dedi. Aytgan vaqti keldik. O'sha vaqtda kim nima desa o'shanga borardik to'g'risi. Hech bu shu bola bo'lsa bo'ldi bizlarga. Chunki oilani mustahkam qilib, poydevor oilani mustahkam ushlab turadigan narsa bu bola ekanda. Xohlaysizmi yo'qmi juda ham chiroyli bo'lib ketadi-da oilangiz. Keyin oxiri berilgan nima? Bola bo'lmaydi dedi. Eko qildirasiz. Undan keyin endi ayol kishiga bolang bo'lmaydi deb aytilgan gapdan keyin menimcha undan yomon narsa bo'lmasa kerak-da. Birinchi o'chirishda o'zingiz uchun, ikkinchi navbatda shu oila a'zolaringiz oldida. Kimgadir kimdir sababchi bo'ladi-da farzand ko'rishgan baribir. Bu yerga asonlay Sodiq akani topishimga juda katta yordam qilgan eng yaqin o'rtog'im bor, sinfdoshim. Keldim, Sodiq akani uchrashtirdi. O'zi hayron qoldim, ko'zimga qarab, Sodiq aka to'yingizga ancha bo'lganmi dedi. Ha, shunday. Nima bo'lyapti sabab, nima? Shu farzand kutish nimasida yashayapmiz. Hammasini shu ichimdagi bor narsani gapirib berdim. Boshqa doktorlarga o'xshab, yo men sizni davolayman, yo nima qilaman degan gap aytgan yo'q menga. Menga, xo'p, bolam dedi, unda mana shu doridan dedi, ozgina bir ichib, bir o'zingizga nima qiling, oldin bir o'zingizni keltirib oling, kuch yig'ib olinglar dedi. Urishardim men, agar sen dori ichsang, olma kelib o'tirma dedi. Dori ichma. Umuman daje suv ham ichmayapti deb urishardilar. Xuddi otam gapirganday gapirardi bu gap. Xudoga shukr, mana hozirgi farzandim 8 oylik bo'lgan Umidjon ismi. Nima deydi? Ichimdagi quvonch o'zimda haligacha aytish til ojiz bu narsaga, ya'ni tushuntirib bera olmayman qanchalik bu quvonch yo bir ko'zimga ish yoki bir uy hech narsa ko'rinmaydi. Doktorlar menga bepushlik tashxisini qo'ygan taqdirda ham men umidimni uzmadim. Odam hayotda umidini uzmaslik kerak. Mana menda masalan bolang bo'lmaydi, bepushsan deyishdi. Nu, Xudoga shukr umidimni uzmadim. Xudoga shukr mana qo'limda hozir Umidjon ismli o'g'ilcham bor. Oila muqaddas qo'rg'on. Uning har bir g'ishti halollik, poklik tuprog'idan bunyod etilsagina baxt-saodat keltadi. Oxirgi paytlarda yoshlar orasida tez-tez uchrab turadigan holat, ya'ni palapartish jinsiy hayot tarzini kechirish ham befarzandlik uchun sabab bo'lishi mumkin. Biz 21 asrda yashayapmiz. Hamma nimalar chegaralar ochiq.
erkaklarım, ayollarım Xolagen davlatiga borib kelyaptilar, u yerdan yuqumli kasalliklarni olib kelyaptilar. Men shunaqa endi agar yana shu gapdan, shu tajribadan chiqib aytadigan bo'lsam agar, mana keladi, masalan qizchamiz 7-ga kirdi. Bunisi bo'lmayapti. Qayinda ular qancha boshqa birashlarga borgan, lekin oddiy bir nimani mazokdimi? Ayol demazokunimi, erkak demazokunimi, yonki protsessi sokunu bitta bakpasivga yotqizib ko'rmaydilar. A bakpasivga yotqizib ko'rasiz, undan trixomonioz bor deb beradi. A trixomonioz bormi, demak uni urug'ini harakatchanligiga ta'sir qilyapti. Shunga qarshi badanni tozalaysiz i bola bo'lib ketadi. Sababi shu deb bilaman. Chunki nimadan endi ayalmasan kishi kelib shu gapni aytsa agar, bitta eringiz kelsin deyman. Eri keladi, tekshirib ko'ramiz, bitta sok prostatani olib laboratoriyaga beramiz, yo o'shandan yozib beradi, agar undan ham yozib bermasa agar, uni tekshirasiz, bunisini tekshirasiz, vrode hammasi yaxshi-yu, lekin bola bo'lmayapti. Qayin chuqurroq tekshiraylik deb bitta bakpasivga yotqizib ko'rasiz. Bakpasivdan shu narsa ko'rinadi. Keyin shunga qarab ish qilasiz, hammasi joyiga tushib ketadi. Lekin nima uchun Ibn Sino bobomizni bunchalik ham Yevropada o'tib qolib ketgan ekan shu odamni oddiy-oddiy nesalar bilan, mana shu jinsiy yo'llar bilan yo'qadigan dorilarni ham, kasalliklarni ham yo'q qilish mumkin ekan. Oddiy shunaqa nimalari bor, moylari bor, oddiy ichadigan dorilari bor. Shu badanni tozalaydi, hammasi joyiga tushib ketadi. Bu повторный kontrolni analiz qilganda bilinadi, ko'rinadi. Erkak uchun ham, ayol uchun ham farzandlikka olib keladigan omil bu ishni qotishi bo'lsa, birinchisi, ikkinchisi qanaqa ko'ylak kiyib yuramiz. Qanaqa ko'ylak kiyib yuramiz. Mana hozir men oxirgi vaqtlarda ko'raman, yosh-yosh qizchalar shunaqa buruk kiyib yuradi, u yorlay deydi. A buni qarasangiz agar, u hali 16-17 kirgan qizcha. A bu mana shuni kiyimni kiyib yurib o'sayotgan bola erkakmi, o'g'il balami, qiz balami farqi yo'q. Uni matkasini rivojlantirishga qo'ymaydi. Nima uchun buncha detski matka deb tashxis qo'yilyapti? Nima uchun azospermiya degan nimalar qo'yilyapti, tashxislar qo'yilyapti? Chunki qisib turibdi, uni badani o'sayapti. O'g'il bola ham, qiz bola ham mana shunaqa kiyimlarni kiyib yurmasligi kerak. Buni kiyib kelganda badani qon aylanishini buzmasligi kerak. Qon normal aylanib yurishi kerak. Bu ham katta ana shu nimaga olib kelyapti. Birinchidan agar to'g'ri jinsiy hayot bo'lsa, ikkinchisi mana shu deb bilaman, uchinchisi mana shu palaparchish ovqatlanish, qo'llarimizni kirsavun bilan yuvishimiz kerak, kirsavun bilan, chunki kirsavun juda ko'p infeksiyani oladi. Tabiiy bo'lgani uchun uni organizmga ziyoni ham yo'q, chunki mana shu qo'llarimizni yuvayotgan paytimizda iskustsiy savunlar bilan yuvsak, mana tabiiy bo'lmagan savunlar bilan yuvsak, xushbo'y nimalar bor-ku, ularni tabiiy deb bilmayman men. Uni baribir bir qismi nimamiz orqali badanimizga o'tadi. Bora-bora u bizga baribir bir yomonlikni olib keladi. Shuning uchun ko'proq shu kir savun bilan qo'lni yuvib, keyin kelib ovqatlansak, ichak tayoqchasi degan bir balo ichimizga kirmaydi. Shunaqa ichak tayoqchasi degan bir bakteriya bor. U juda ko'p yomonlikka olib keladi. Ayolda hayzini ham buzishi mumkin, erkakda urug'ni ham pasaytirishi mumkin. Hozirgi kunda erkaklarda jinsiy ojizlik, prostata bezi adenomasi juda ham ko'payib ketgan. Sabab nima o'zi? Birinchidan ekologiyamiz buzuq. Birinchidan. Ikkinchidan mana bu xalqimiz aytgan kasallik og'izdan kiradi deb. Endi mana shu ba'zi to'ylarga borib ko'rasiz, to'ylarda katta-katta stollarda har xil narsa qo'yilgan, lekin uni bir-biriga qo'shib yeyish mumkin emas. Odamlarimiz shuni birga qo'shib yeydi. Mana shuni ko'rasiz, nimada? Bu nimaga olib keladi? Bu ich qotishga olib keladi. Ichi qotgan erkakda prostata bezi yaxshi ishlamaydi. Chunki qotib turgan, ichkaridagi qotib turgan endi o'sha narsa prostata beziga qonni yaxshi o'tishini yo'lini to'sadi. Ya'ni uni harakatchanligini pasaytiradi, bu keyin prostata bezini dimlanishiga olib keladi. Dimlanishiga olib keladi. Shu tufayli
biz agar onun vaqtida oldini olib shuni hammasini joyiga qo'ymasa agar sizni qota boshlaydi. Bu adenoma deb aytiladi. Shularning oldini olish uchun, davolash uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchidan turmushimiz endi to'g'ri turmush madaniyatiga e'tibor qilishimiz kerak, ya'ni sog'lom turmush madaniyatiga. Ikkinchidan bo'lar bo'lmas ovqatda o'zimizga chiqishimiz kerak emas. Kechqurun soat 6dan keyin og'ir ovqat yemasligimiz kerak. Ko'proq harakatda bo'lib turishimiz kerak. Endi mana shu endi er xotin bo'lsa agar jinsiy hayot ham me'yorda bo'lishi kerak. O'zi ko'p bizning xalqimizning boshiga nimalarda olib kelayotgan ana shu jinsiy yo'llar bilan yuqadigan mana shu infeksiyalar, ana shu ko'p farzandlikka olib kelayotgan o'n bilan mana shu. Befarzandlik. Sababi mana shu. Chunki o'zi juda ko'payib ketdi. Bu dunyoda hamma insonning o'zini kushandasi bor-da. Erkakning urug'ini kushandasi u demakdan shu jinsiy yo'l bilan o'tadigan kasallik hisoblanadi. Xalqimiz orasida dard bitta, davosi mingta degan gap bor. Har bir tabib xastalikka o'z yo'nalishi, tajriba va malakasidan kelib chiqib yondashadi. Ammo eng asosiysi qanday usulda davolanish emas, muhimi sog'ayishdir. Bu kasallikni davolash bo'yicha rejama, grid terapiyalarimiz bor. Shu yo'nalish bo'yicha davolaymiz biz. Va zuluklarimiz glubokki bu usul bo'yicha ichki matkada qo'yiladigan narsa, glubokki matkada qo'yiladi. Bizda qanaqa, masalan, zuluk qo'yiladi, ham ustki qismida qo'yilish bor, ichki qismida. Bizaniki O'zbekistonda kam buni yo'nalish bo'yicha glubokki ichki qismiga qo'yiladi. Bu shu yo'nalish bo'yicha biz davolaymiz. Bunda endi qarang, tashxis oldin so'raladi, nima shikoyati bor? Eroziyalarga qarshi, shamollashga qarshi, ichki organizmni shamollashlarni, vidilinalarni kamaytiradi bu narsada. Og'riqlarni kamaytiradi, bepushtlikka foydasi rosa yaxshi. Bez operatsiya mana bu eroziyalarda foydasi rosa katta. Bunda faqat ayol kishida qo'yiladi, erkaklarimizda ham bu ustki qismida, ustki qism qovog'idan shamollashga qarshi olinadi. Ham erkak, ham ayol davolanishi kerak, lekin ayollarda faqat glubokki ichki tomondan qo'yiladi. Kalada ayol kishida zuluklarni olib, ichki qismida qo'yiladi, matkaning ichiga, именно tashqarisiga ham qo'yiladi, но bu glubokki hisoblanadi. Glubokkimizda ichki qismida qo'yiladi matkani. O'sha o'rtasida o'zining tochkalari bor, o'zining tochkasidan qo'yib beriladi. Bunda qarang, tabiiy usulda qilinadi. Birinchi o'chirita ahamiyat berishimiz kerak tabiiy usulda. Ukolsiz, dorisiz organizm matkani o'zi ishlashiga yordamlashadi bu narsa. Xorom qonli mana hayz bo'lmaydigan ayollarda ham foydasi rosa yaxshiki, ichki qismidan 1 kun, 2 kungacha qon ketadi u narsadan. Ichki bor narsalari chiqib ketadi. Hozir men matkani faqat davolab bersam, u foyda qilmaydi-da. Oldin bu narsani yo'nalishda ham asabni tiklantirib beramiz. Ikkalasi bitta jarayonda ishlaydi bu narsani, ham matka bilan, ham asabni tinchlantirib, keyin bu jarayonni boshlanadi. Menda 2 yil oldin aynan 16-17 yoshimda bu yuragimda momonlik borligini men bilib qoldim. Buni asoratlari qanday bo'ldi? Yeb ichimda, o'tirib turishimda, yurganimda hamma holatlarda menda og'riq bu yuragim tomoni og'rib sanchilib turardi. Va birinchi tekshirganning o'zida bu yuragimda muammo borligi ko'rindi. Vrachman vrach, bunis bo'lmaydi, bunis operatsiya qilamiz, yo operatsiya qilishni xohlamayman. Iloj bo'lsa agar boshda boshqa narsa bilan davolay olaman deb harakat qilib, umid bilan yurdim. Operatsiya qilamiz deyaptilar va buyrakni kesib olib tashlaymiz, sun'iy buyrak qo'yamiz dedilar. Bu narsa to'g'risi hech kimga ma'qul emas bu narsa va men hali yoshman, harakat qilib, boshqa yo'llarni qidirishga harakat qildim. Yana boshqa tabiblarga, yana boshqa vrachlarga borishga harakat qildim va iloji boricha operatsiya qildirmaslikka, chunki u operatsiyaga garantiya ham yo'q. Sun'iy buyrak qo'yamiz deyaptilar, garantiya yo'q narsaga. Sodobon yonlariga keldim. U kishi dadam bilan qalin do'st ekanlar va dadam meni shu kishining yoniga olib keldi. Va bu kishi muolajalar juda ham boshqacha, vrachlarniki nisbatan juda ham boshqacha, shunga yaqin nima deydi? Juda ham oddiy, sodda, hammasi giyohlar bilan, hammasi nima bilan, tabiiy, shunaqa qilib davolash boshladilar. Ko'p o'tmay menda o'zgarish sezila berdi. Yuragim xuddi shu buz butun qancha payt 2 oy, 3 oy ham o'tgan yo'qda, shu orasida men yuragim juda ham yaxshi holatga keldi.
Ve ben her dem yani borup lichini topşırıp yani anaka analiz topşırıp kiyende hemen arası ciğerim büyüreğim. Poçkam hemen arası uz joyda yaxşı ha yaxşı hemen sağlam çıktı. Kulu iki de kısça birdi. Yok menge indi uğul bulsun. Uğul buluş erkekke boğuluk. Agar uğul bala bulmayatken bulsa agar ayalda kıynaş gerek yemez. Ayalga birnama deyiş gerek yemez. Fakat erkek özünü avukatıya etibar beriş gerek. Bu avukatlanış çereyanı bilen bağlıq mı? Bu 100% avukatlanış bilen. Çünkü agar mana bu köp kavurulgan, hamırlı avukatlarda yesek, bizlerin badanımızda X kromosomu köprak paydo bo'ladi. Agar bizler tabiatga yaqinroq nesalarni ko'proq iste'mol qilsak, ya'ni ko'proq salat, keyin ushbu mana shunaqa nesalar, tabiiy nesalarni ko'proq yesak, unda Y xromosomi ko'proq paydo bo'ladi va obязательно o'g'il bo'ladi. Bu 100% erkakka bog'liq. Ayol prosto oladi, qabul qilib, uni ko'tarib chiqarib beradi. Demak, sizni oldingizga juftliklar o'g'il istab yoki qiz istab kelishsa qanday maslahat berasiz? Yo'q, qiz istab uncha kelishmaydi, lekin o'g'il istab ko'p kelishadi. Chunki erkakka aytaman, avval tekshiribdi ko'ramanda, keyin aytaman, shu o'ziga huquqingizga e'tibor bering. Ko'proq shashlikni olib kelsalariga oldingizdan uloqtiring. Xamir ovqat mana bu manti, chuchvara bunaqalarni yemang. Cherezdan bittagina tuxum, uni ham chala pishirib, sarig'ini pişmaydı, okup mayli pişsin. İyi köprak şu salat, köprak salat. İki oy gene şu gene, ben şuna okudulanı diyeyim ben, hani ağa oğul bu mesela kim gelip beni yüzümge tersike tortayım diyeyim ben. Hakikaten şuna deyip aytadı oğul eken, oğul bölüp deyken. Kim şuna en barba aytaman ki hali şaşılma, hali o dünyaya kesin. Ha, çünkü uzudayım, hatı böyle etken bölüşü mümkün. Çünkü buradan kalp oyunda Osman'a taşıma gendi, öpkendi bozayıp yürgen. Kız bo'ladim, o'g'il bo'ladim, Xudoga ming qatla shukr qilgin. A vobshe balasi yo'qlar qanday yuradi? Orada 10 yil yo 15 yil uzoq muddat farzand ko'rganlar bormi tajribangizda? Ha, 11 yil bo'lmay kelgan. 9 yil endi ular birinchi bitta farzandni borib, ikkinchisi bo'lmayapti. 9 yil edi. A bunisi 11 yil vobshe bo'lmagan balasi. Shular farzandi bo'lib ketdi. Yoshlarga endi yordamni tekkanidan qanisha xursand bo'laman. Boşum olsun yetadi. O'sha kechasi tinch uxlayman. Har bir inson baxtli va uzoq umr kechirishni xohlaydi. Baxtimizning 10dan 9 ulushi esa sog'ligimiz bilan bog'liq. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Sihat va salomatlikda baxtli va uzoq umr kechiring. Kelgusi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.